Assalomu alaykum, YouTube ishqibozlari. Mana yangi partiyada gullarimiz kelgan. Shu orxideyamiz, bunisi 70 ming so'm. Mana bunaqa ranglilari 120 ming so'm. И mana bunaqa kattaroq sortlari bor. Bularimiz 100 ming so'm. И mana папоротник imiz bor, 90 ming so'm. Dipladeniya degan gulimiz bor mana. Bu ham yaxshi gul. To'xtamay ochilib turadi. Bunisi 90 ming so'm. Aglanemamizni yangi sorti kelgan mana. 130 ming so'm. Yoshlar hammasi shu. Simbidium degan gulimiz kelgan mana. Buni mana bunaqa rangidan ham bor. Ularimiz 180 ming so'm. Mana каменный rozalarimiz bor. 15 ming so'mdan. Декабрист gullarimiz bor, 50 ming so'mdan. Antorum degan gulimiz bor mana, 70 ming so'm. Anaqa gigant sortli antorumimiz bor, bunisi 140 ming so'm. Spatfilum. Anaqa gigant sortlari bor. Mana hoji. Bu ham chiroyli gullari bilan. Bularimiz 170 ming so'm. Antorumda lola sorti bor. Bular 150 ming so'm. Keramika tuvagi bu. Guzmaniya tuvagimiz, Guzmaniya degan gulimiz bor. Mana bitta tuvakda 3 ta ekilgan. Bunisi 150 ming so'm. И mana bunaqa mix ekilgani ham bor. Yo'q, mayda. Kalatea arnata degan gulimiz bor. Bunisi 130 ming so'm. Yo'q, maydadan beraverasiz. Shtushli bambuklarimiz bor. Ja, haligi o'ta berib. Bambuklarimiz 15 mingdan boshlab 25 minggacha bor. Antiorumda lili sorti mana. Bu 110 ming so'm. Mana bunaqa oq sorti bor. Bu ham 110 ming so'm. И mana bunaqa розовый sorti bor. Bu ham 110 ming. И mana bunaqa yangi sorti bor, 80 ming. И antiorumda mana bunaqa cho'kkosi bor. Bular 150 ming so'm. Mana har xil aglanemalarimiz bor, har xil turdagi. Sanseveriyalar bor. Sanseveriyalarimiz bular 120 ming so'm. И kalateyani mana bunaqa sortlari bor. 80 ming so'm. Mana har xil gullarimiz bor do'konimizda.